Assalomu alaykum, hurmatli bizani kuzatib boruvchilar. Mana kanalimizda 1200 taga yetib qoldik. Bu ajoyib zo'r yangilik, ya'ni 1000 tadan oshib qoldik. Xo'p, ana endi menga bitta qiziq narsa, shu kanal sizlarga o'zi foydasi tegyaptimi yoki yo'qmi? Buni nima uchun so'rayotganim sababi bor. Mana bu yerda ko'rib turgan bo'lsangiz, 70 ta, 90 ta, 123 ta, ya'ni boshqa kanallarga nisbatan bu kanalni ko'rishlar soni, layklar soni juda ham yomon. Men shuni qilmoqchi edim, aniqlamoqchi edim. Agarda shu kanal sizlarga haqiqatan yoqayotgan bo'lsa, shu videoni ostida kommentariyada shunchaki yoqibdi yoki shunga o'xshagan bir izoh sifatida bir o'zlaringizni fikrlaringizni qoldiringlar. Xo'p. Bugun yana bitta yangilik. Men yaqinda, ya'ni o'quv markazimiz tomonidan bitta biri.Man degan kanalni ochdik. Bu kanalda biz front-end texnologiyalarini hozircha qo'yishni boshlaymiz. Ya'ni front-end texnologiyalarga React.js, Vue.js, keyin Angular shunga o'xshagan Angularni qo'ymasak kerak menimcha. Chunki Angular haqida video darslar yetarlicha bor. Farhod akaning video darslari React.js bilan Vue.js haqida, keyin JavaScript haqida to'liq video darslar mana shu kanalda qo'yib boriladi. Ya'ni qanaqadir animatsiyalar, shunga o'xshagan narsalarni qilish mana shu kanalda qo'yib boriladi. Faqatgina men o'zim video chiqarmayman. Bu yerda o'quv markazimiz tajribali o'qituvchilari tomonidan, ya'ni mentorlar tomonidan video darslar qo'yiladi. Keyinchalik ko'ramiz. Dart, ya'ni Flutter ana shular haqida ham video qo'yishni keyinchalik ko'ramiz. Xo'p. Agarda sizlar bu kanalni kuzatib borsalaringiz, albatta front-end tomonlaringizni kuchaytirib olasizlar. Xo'p, mana bu kanalga keladigan bo'lsak, yaqinda men Django haqida to'liq video dars tayyorlashni boshlamoqchiman. Xo'p, qachonki mana bu yerdagi 1200 tani men 2000 ta qiladigan bo'lsak, agarda bizning obunachilarimiz son 2000 taga yetsa, men albatta Django haqida to'liq video dars qilib tayyorlayman. Xo'p, agarda siz mana shunga yordam bersangiz, bu Django haqida to'liq video darslarni tezroq ko'rish imkoniyati bo'ladi. Xo'p, bu video haqida fikrlarni va umuman olganda kanal haqida fikrlaringizni kommentariyada kutib qolaman. Har bittasini o'zim o'qib chiqaman. Xo'p, albatta yana eslatma, bu kanalga ham obuna bo'lish esdan chiqmasin. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr.